Assalomu alaykum, bu Yagoma Suvodiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz. Bundan ro'parasi 2 oy avval Doniyorbek akamiz 25 kvadrat maydonga 5 kvadratcha o'lchan tashab, Yagoma ishlab chiqarish biznesini boshlagandilar. Mana hozirgi kunga kelib, cho'lchanlarning zichligi a'lo darajaga chiqdi. Endi uylarida, o'zlarini joylarida 130 kvadrat atrofida joy tayinlab olib ketyaptilar mana. O'zlariga so'z navbatini beramiz endi. Assalomu alaykum Doniyorbek aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana shega ustozimiz Jon akamiz mashinadan joy berishgandi. Shega o'lchangni olib 5 kvadrat, mashinada ko'paytirib oldik. Endi hozir 130 kvadrat joyga joy qildik o'zimizga. Yangi joyga olib ketyapmiz. Shu o'lchangga to'ldi mana 2 oydan o'tib 3-chi oyga ketyapti hozir. Hali 3 oy bo'lgan yo'q. Mana hozir olib borib yangi uchastkaga tashlaymiz. Bog'lasa bahorga bir 15 tonna begomiz chiqazamiz. Albatta 15 tonna oshiq ham chiqadi. Hozir bayda 30 kvadratga yaqin joyda 3 tonna oshiq begomiz bor. Endi siz buni ajratmasdan olib ketyapsiz. Keyin 130 kvadrat joydan 101 kvadrat joydan o'rtacha 100 kilogrammgacha begomiz chiqyapti. Xudo xolosa bahorga chiqarsangiz, bahorga zakazlarimiz bor. O'tkazdiramiz hammasini bitta qilib. Ha, ko'nglingizda bo'ldimi? Ko'nglingizda yaxshi, zo'r. Zichligi hammasi. Zichligi hammasi yaxshi. Bo'pti, ishlaringizga omad sizga ham. Shu O'zbekistonda yetakchi ishlab, yagom ishlab chiqaradigan tadbirkorlardan bo'lishingizni tilab qolamiz. Aziz obunachilar, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Biz bilan bo'ling, yagomimiz haqidagi eng so'nggi ma'lumotlar bizda chiqadi. Qiziqayotganlar xotirjam. Boshlovrindan.